O'zbekiston Fanlar akademiyasi Ozarbayjon Fanlar akademiyasi o'rtasidagi ilmiy madaniy aloqalar hamisha davom etib kelgan. Hozir men o'ylayman, so'nggi yillarda yangi bir davrini yashayapmiz. Ayniqsa O'zbekiston Fanlar akademiyasi O'zbek tili adabiyoti folklori instituti hamda Alisher Navoiy nomidagi Davlat adabiyoti muzeyi bilan Ozarbayjon Fanlar akademiyasining folklor instituti, adabiyot institutlari bilan aloqalar juda ham mustahkam. Bu yangi davrda biz aloqalarimiz birinchi navbatda folklor namunalarini, o'sha til tomonlarini, motivlarini, syujetlarini birgalikda tadqiq etishimiz muhim ahamiyatga deb o'ylayman. Ozarbayjon folklori bilan o'zbek folklori juda ham o'xshash. Ayniqsa biz o'sha Xorazm dostonlari o'xshash chiqmaydi. Bu yerda syujetda, obrazda o'xshash chiqmaydi. Biz oldimizda eng muhim turgan vazifalardan biriga o'ylaymanki, O'zbekiston va Ozarbayjon folklorini, Turkiyalar folklorini birgalikda tadqiq etishimiz kerak. Birgalikda tadqiq etganimizda har bir folklor namunalarining tarixiy ildizlari, motivlari, syujetlari kengroq ochiladi. Bugungi bo'lib o'tayotgan anjumanda Turkiyalarning o'tmish merosidan va kelajagiga yo'naltirilgan ilmiy tadqiqotlarga alohida ahamiyat berilyapti. Men o'ylayman, bu anjumanda Turkiyalarda folklori bilan nazariy masalalar bilan bog'liq eng muhim masalalar muhokama qilinadi. Anjuman muvaffaqiyat tilayman.